Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Demak, ushbu video darsligimiz tayanch harakatlanish sistemasi a'zolarining ikkinchi qismi, ya'ni muskullarga oid ma'ruzachi Qurbonali Erkayev. Tayyor bo'lsangiz boshladik. Muskullar. Odam tanasida 600 tadan ortiq muskullar mavjud. Muskullarimiz tana massasining o'rtacha 40% ni tashkil etadi. Sportchilarda biroz bu yuqoriroq 50% ga yaqin qismini mushaklarimiz tashkil qiladi. Mushaklarning shakllari, ya'ni qanday formalari mavjud? Ular ko'rishimiz mumkin. Duksimon mushaklarimiz, parallel tolali, uchburchaksimon, yarim patsimon, patsimon, multipatsimon va aylanasimon mushaklarimiz va undan tashqari bir necha guruh romsimon, trapetsiyasimon shakldagi mushaklarimiz mavjud. Har bir mushakning asosan duksimon mushaklarida ikkita pay qismlari va o'rta muskul qismlaridan tashkil topgan bo'ladi. Mushaklarda albatta paylar bo'ladi, chunki mushak suyakka birikishi kerak. Bu birikish paylar orqali amalga oshadi. Mushaklarning joylashishiga ko'ra klassifikatsiyasi qanday guruhlarga bo'linadi muskullarimiz, ya'ni joylashgan o'rniga ko'ra. Bular bosh muskullari, bo'yin, tana, qo'l va oyoq muskullari. Tana muskullarini yana bir necha guruhga bo'lamiz. Bular ko'krak, qorin va orqa guruh muskullaridir. Endi mana shu har bir guruh muskullarini ko'rib chiqamiz. Masalan, bosh muskullari. Bu yerda qanday muskullar mavjud? Birinchisi peshona muskuli, ikkinchisi ko'zning aylanasimon muskuli, uchinchisi og'izning atrofidagi aylanasimon muskul va to'rtinchisi qoshlarni bir-biriga yaqinlashtiruvchi muskullardir. Demak, bu muskullar mimika muskullari deb ataladi, ya'ni odamning emotsional holatini ifoda etadi. Bu muskullarning o'ziga xosligi suyaklarga birikmaganligidir. Mana shu suyaklarga birikmaganligi uchun aynan odamning o'sha emotsional holatlarni ifodalashda ishtirok etadi. Keyingi guruh muskullar, bular pastki jag'ni harakatga keltiruvchi chaynash muskullaridir. Bunga chakka muskuli, ya'ni mana shu muskul va chayno muskullari kiradi. Bu muskullar hisobiga pastki jag'imiz harakatga keladi. Bu muskullar barcha boshqa kundalin tarixi mushaklar kabi suyaklarga birikkan bo'ladi. Keyingi guruh muskullar, bo'yin muskullari. Bu muskullarni demak ko'rib turibsiz, bularga to'sh umro so'rg'ichsimon, ya'ni bo'yindagi eng yirik muskul, mana shu to'sh umro so'rg'ichsimon muskul kiradi. Nimaga bunaqa nom bilan atalgan? Chunki bu muskul to'sh suyagi, umro suyagi va chakka suyagining so'rg'ichsimon o'simtasiga birikkan bo'ladi. Teri osti muskuli, eng yupqa tuzilgan muskul va narvonsimon muskullar. Bu muskullarning vazifasi boshni harakatlantirish, ya'ni bosh harakatlarida ishtirok etish. Ko'krak va qorin muskullari. Demak, bu muskullarga qaysi muskullar kiradi? Ko'krakning katta muskuli va ko'krakning mana bu kichik muskullari kiradi. Keyingisi qorg'alar aro, tashqi va ichki muskullar va diafragma muskuli. Bu muskullar ko'krak muskullarini hosil qiladi. Bu muskullarning vazifasi, ya'ni ko'krak muskullarining vazifasi quyidagilar: nafas olish harakatlarida ishtirok etish, ya'ni o'sha ko'krak qafasining kengayishini va torayishini ta'minlash, qo'lni harakatlantirish va keyingisi qorin muskullari. Bularga kiradi tashqi qishiq muskul. Mana shu muskul tashqi qishiq muskul deb ataladi. Keyingisi ichki qishiq muskul, uning ostida joylashgan muskul va qorinning to'g'ri muskuli, ya'ni mana shu to'g'ri muskulni biz qorinning to'g'ri muskuli deb ataymiz. Qorin muskullarining vazifasi esa quyidagilar: bular nafas harakatlarida ishtirok etish va qorin bo'shlig'i a'zolarini himoya qilib turish va asosan ayollarda shu tug'ruq jarayonida ishtirok etish. Ayollarda, ya'ni qorin guruh muskullari birmuncha erkaklarga nisbatan yaxshi rivojlangan bo'ladi. Orqa guruh muskullari, bularga kiradi quyidagi muskullarimiz: trapetsiyasimon muskul, ya'ni mana shu muskul trapetsiya shaklida bo'ladi.
Kengisi katta va kichik romsumon muskullarimiz. Tishsimon muskul umurtqa pog'onasining atrofida bo'ladigan muskul va orqaning servar muskuli. Mana shu muskullar demak orqa guruh muskullarini hosil qiladi. Bu muskullarning vazifasi nimalardan iborat? Bular gavdani rostlab turish, ya'ni umurtqa pog'onasini tik holatda saqlashdir. Qatqomatning normal shakllanishida ishtirok etish va qo'lning harakatlari aynan o'sha kurak suyagi orqali qo'l harakatlarida ishtirok etadi. Demak, bu orqa guruh muskullari edi. Qo'l muskullari. Bular ham kamar muskullari va erkin muskullarga bo'linadi. Ko'rib chiqamiz sizlar bilan erkin muskullarni. Bular yelkaning oldidagi mana shu ikki boshli muskul. Bu muskulning vazifasi tirsak bo'g'imidan qo'lni bukish. Keyingi muskul yelkaning uch boshli muskuli, ya'ni yelka suyagining orqasida joylashgan uch boshli muskul. Bu muskulning vazifasi tirsak bo'g'imidan qo'lni yozish. Ya'ni bu yerda ikki va uch boshli muskullar bir-biriga nisbatan qarama-qarshi harakatlarni amalga oshiradi. Keyingisi oyoq muskullari. Bu muskullarga kiradi. Demak, sonda quyidagi muskullar mavjud. Bular sonning oldingi sohasida joylashgan to'rt boshli muskul. Demak, tanadagi eng yirik muskul hisoblanadi. Bu muskulning vazifasi sonni chanoq son bo'g'imidan, demak, sonni bukish. Keyingi muskul sonning orqasida joylashgan ikki boshli muskuldir. Bu muskulning vazifasi chanoq son bo'g'imidan o'sha yozish vazifasini bajaradi. Endi boldir sohasidagi muskullar. Bunga asosan boldirning orqasida joylashgan uch boshli muskul yoki kambalasimon muskul ham deb ataymiz. Shakli o'sha kambala balig'iga o'xshab ketganligi uchun. Demak, bu muskulning vazifasi oyoq panjasini bukish vazifalarini bajaradi. Demak, bu oyoq muskullari edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Demak, o'ylaymanki, mana shu video darslarimiz barchamiz uchun manfaatli bo'lmoqda. Agar foydasi tegayotgan bo'lsa, juda ham xursandman. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring yoki Telegram manzillari orqali murojaat etishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling.